Hozirgi murakkab pandemiya sharoitida ham Olmaliq kon-metallurgiya kombinati mis boyitish fabrikasida texnologik ishlab chiqarish jarayoni bir zum ham to'xtamagan holda keng qamrovli rekonstruksiya ishlari amalga oshirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti 3954-qarori asosida Olmaliq kon-metallurgiya kombinati aksionerlik jamiyatining mis boyitish fabrikasida rekonstruksiya va modernizatsiya ishlari olib borilmoqda hozirgi kunda. Shu jumladan mis boyitish fabrikasining birinchi maydalash sexida maydalagichlar almashtirilyapti. Ya'ni bundan o'rta maydalagichlar 8 ta maydalagich o'rniga 6 ta maydalagich qo'yilyapti va 16 ta mayda maydalagichlar o'rniga 12 ta avtomatlashtirilgan maydalagichlar o'rnatilmoqda. Hozirgi kunda shu maydalagichlardan, demak, o'rta maydalagichlarda bittasi o'rnatish ishlari yakunlanyapti. Mayda maydalagichlardan 6 tasi o'rnatilib ishga tushirildi va yana kelgusi kunlarda yana 6 ta maydalagichni almashtirib, shu yil bu vazifalarni bajaramiz. Bundan tashqari yanchish va flotatsiyalash sexida yangi 2 ta 6 metrlik melnitsa qurish rejalashtirilgan ushbu qaror asosiga asoslanib, shundan hozirgi kunda loyiha ishlari olib borilmoqda. Bundan tashqari reagent xo'jaligida ham rekonstruksiya ishlari olib boriladi. Shu jumladan bu yerda reagent xo'jaligida hamma nasoslar, hamma kontaktli chanlar, hamma magistral truboprovodlar hammasi yangi qo'yiladi. Shuningdek, flotatsiyada metal ajratib olish darajasini ko'tarish maqsadida 1-chi, 2-chi va 5-chi mana seksiyalarda rekonstruksiya ishlari qilinib, yangi flota mashinalar o'rnatiladi. Shuningdek, yangi 7-chi flota mashina mana seksiyani ishga tushiramiz. Bundan tashqari, quyultirish jarayonida 5 ta yangi quyultirgichlar, ya'ni zugustitillar qurish rejalashtirilmoqda. Hozirgi kunda loyiha ishlari olib borilyapti. Shu bilan birga bitta hozirgi ishlab turgan quyultirgichni modernizatsiyadan o'tkazamiz. Modernizatsiya qilamiz, ya'ni. Va shu bilan birga oxirgi o'rinda yangi Autotek kompaniyasining yangi press filtrlarini qurilish ishlari olib borilyapti. Bu yil ishga tushirish rejalashtirilyapti. Shu bilan birga ishchilarga mehnat sharoit yaxshilash maqsadida pudratchi tashkilotlar yordamida ularni ish joylari, yuvinish xonalari, ovqatlanish joylari, oshxonalar to'liq ta'mirdan chiqarilyapti rekonstruksiya doirasida. Rekonstruksiya doirasida yangi jihozlarni, uskunalarni o'rnatishda, demak, bizga markaziy ta'mirlash mexanika zavodi, TOMK Tres Olmaliq qurilish, shuningdek USRR ishchilari bizga yaqindan ko'mak beryapti, yordam beryapti. Rekonstruksiya ishlari doirasida boyitish jarayonida rudadan oltinni ajratib olishda gravitatsion boyitish usuli qo'llaniladi. Buning uchun FL Smith kompaniyasida ishlab chiqarilgan markazga intiluvchi konsentratorlar olib kelinishi rejalashtirilmoqda. Ushbu usul orqali erkin holatda uchraydigan oltin zarralarni ajratib olishda yuqori samaradorlikka erishiladi. Hozirgi kunda ushbu uskunani olib kelish uchun loyiha ishlari olib borilmoqda. Mazkur amalga oshirilayotgan rekonstruksiya ishlarining bosh loyihachisi Rossiya Federatsiyasining Tomsk loyihalash instituti bo'lib, rekonstruksiya ishlari 2021 yilda tugatiladi. Rekonstruksiya ishlari amalga oshirilgach, mis boyitish fabrikasida ruda tarkibidan mis ajratib olish darajasi 83%dan 84-85%ga yetkaziladi. Avval esa bu daraja 75-76% bo'lgan. Bir so'z bilan aytganda, ishlab chiqarishda sifat ko'rsatkichlari ko'tariladi.